Alaykum, assalomu alaykum, obunachilar. Mana Qo'qon bozoridamiz, Tenka bozorida. Ramkalilar, keyin ko'k yubka tugmalimiz. Akalar, bular nechi puldan? Bular 160 mingdan. 160 mingdan. Объём ga kelishtirib beramiz. Bemalol murojaat qilaverasizlar pastdagi raqamlarga. Размер lar standart. Bularchi? 180. Bularimizni ichi ko'ylakli shekilli, ha? Behijolat. Размер lar bularni ham standart. Tugmali nechi pul? Bularni 150 qilib beramiz. Yubkami bular? Yubka ekan, qadrli obunachilar, mana ko'raverasizlar. Nechi pul qilib berasiz bo'lay turgani obunachilarga? Bunga kelishamiz. Sizdan kelsa, sizni obunachilaringizdan kelsa 10 ming, 10 ming скидка. Mana pastdagi raqamlarga aloqaga chiqaverasiz. Bular скидка da 130 ming. Bularni скидка dan ekan, obunachilar, размер lar akaga murojaat qilaverasizlar. O, narigi joyimizni ham olib qo'ying. Aka, bular nechi pul ekan, aka? 130 mingdan beryapti. 130 mingdan ekan, obunachilar, mana ko'raverasizlar. Ko'ringlar. Скидка turibdi yangi yilga. Tepadagilarchi? Bularda ham shunaqa boryapti. Bu двойка larchi, velvet? Bular 150 ming sotilgan, 110 ming qilib beryapmiz. Размер lar? Размер i buni standart. Tepadagilarchi? Bular ham standart. 48 dan 54 ga tushaveradi. Nomeringizni aytib yuboring, aka. 91lik. 91 lik ekan. Aha. 83 683 67 64. 67 64. Aloqaga chiqaverasizlar, obunachilar, mana.